رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli birodarlar, hurmatli bizning Hadiya kanalini vatanimizda chet elda kuzatayotgan barcha aka-uka opa-singil birodarlar. Mana biz Ramazon oyidan chiqdik. Ramazon oyida juda ko'p birodarlarimiz ibodatlar qilishdi, tahajjudlar o'qishdi, ro'zalar tutdi, qiyomillaylarda bo'ldi, sadaqotlar chiqarishdi, zakot pullarini chiqarishdi, fitr sadaqotlarini berishdi. Sahobalar Ramazon chiqqandan keyin 6 oy davomida solih amallarni qabul qiling deb duo qilar ekanlar va 6 oy esa Ramazon kelishligini intizorlik bilan kutar ekanlar va Ramazon chiqqandan keyin ham albatta Ramazonda qilingandek ibodatni shu holatda davom ettirar ekanlar birodarlar. Biz ham bu videorolik qilishligimizni maqsad mana bu ko'rib turgan minorangiz biz o'tgan yili kuz oyida boshlagan ayollar uchun qilinayotgan madrasa qolaversa mana o'quv markazi. Bu o'quv markazini ayollar uchun qilayotgan markazimizni boshlaganimizga mana taxminan bir 8 oy 9 oy bo'lib qoldi. Alhamdulillah shu darajaga yetib qoldi. Mana birinchi podvalini qildik, birinchi qavat, ikkinchi qavat va mana turli xil stroy materiallarini, qurilish materiallarini hamkasblarimiz, qolaversa mana hamshaharlarimiz, mahalladagilar va boy qo'lida bor akalarimiz olib berishyapti. Mana qolaversa mana g'ishtlarni olib berishdi, eshik romlarini qo'yish beryapti, qumlarini, shag'allarini va sementlarini natijno patol qilib beraman degan birodarlar chiqdi. Mana Alloh uchun ayamasdan ehson qilayotgan birodarlarim juda ko'payapti. Biz yana shu narsani aytib o'tamizki, mana bugun hashar davom etyapti. Bizni Hadiya jamoasi va bir qancha birodarlar o'zlarini mehnatimiz bilan yordam bering degan birodarlar o'zlarini hashari bilan, ya'ni mehnati bilan yordam bergani bugun kelishgan. Inshaalloh bugun mana hashar qilyapmiz birodarlar. Inshaalloh mana yana shu mehnati bilan yordam beramiz degan birodarlarga ham tavsiya qilib qolamizki, biz hozir ekranga telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlar mumkin inshaalloh. Mana inshaalloh bugun hashar bo'lgandan keyin yana bir ikki kundan keyin yana usta birodarlarimiz kelamiz deyishyapti. Ular kelgandan keyin ham albatta ular ham mehnatlari bilan yordam beradilar. Biz tashqarilarni mana afishka qildirishimiz kerak ekan. Juda ko'p qiladigan ishlarimiz ko'p birodarlar. Ichkarilarni jihozlar bilan to'ldirishligimiz kerak. Kuzga borgunga qadar biz mana shu inshootni foydalanishlikka topshiradigan bo'lsak, juda katta ishni amalga oshirgan bo'lardik. Juda katta sadaqa-i joriyani biz qilgan bo'lardik birodarlar. Inshaalloh, albatta bu sadaqa-i joriya sabab bu yerda minglagan, millionlagan ayollar ta'lim oladigan bo'lsa, bu ayollar o'zlaridan farzandlarini ham diniy tarbiya qiladigan bo'lsa, albatta bu davomiy bo'lib albatta inshaalloh minglagan, millionlagan ayollarning ta'lim olishligiga bir so'm qo'shasizmi, moliyaviy tomondan qilasizmi, mehnat tomondan bo'ladimi, har qanday yordamingiz inshaalloh sadaqa joriy bo'lib qoladi birodarlar. Yordam berishni xohlovchi birodarlarimizga biz murojaat qilib qolamizki, Alloh uchun sadaqa joriyaga Allohning karvoniga ilashib qolinglar degan umidda biz video murojaatni sizlarga qilib boryapmiz birodarlar. Biz hozir ekranga telefon raqamlarini, karta raqamlarimizni qoldiramiz, bemalol yordamingizni berishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Robbi jammilna bi'ilmin wahdina dunyo va din.